Assalomu alaykum, hurmatli gruppadagilar, kanalimiz a'zolari. Bu yana men Zoir. Ko'pchilik gruppani videolarni ko'ryapti. Zoir nima deydi? Videoga olib tushiradiganlarni. Faqat videoga tushiradigan deb o'ylab, yo'q, men sotaman o'zim. Shu tushirayotgan narsalarim hammasini o'zim sotaman aytadi. Mana o'zim. Telefon nomerlarimni o'zi qoldiribdi. Xo'p, Qashqadaryoda filialimiz bor. Butun boshqa viloyatlarga ham chiqarib beramiz. Boy akalarimiz jatkani so'radi. Xo'p, teris jarayonini ham tashlab beringlar dedi, to'g'risida. Qo'ldan kelgancha mana hozir bitta yig'ilayotgani bor edi, shuni tashlab beraman. Xo'p, mana bosh bu yoqda chiqib, eng oxirgisi chiqib ketadiganda sim qo'yilmaydi, mana qo'yilmagan. Bunisi iloji bo'lsa, mana shu holatda o'tga kirgizinglar. Iloji bo'lsa shunda o't yaxshi uradi, tiqilmaydi mana shu holatda. Iloji boricha. Mana shu holatda degan, chunki men simdan anaqa bo'lish kerak. Bu yog'ida sim taqilgan mana. Anaqasi, pichog'i teskari turibdi, tepaga qarab turibdi. Shuni tushuntirib ketaman. Xo'p, mana sim qo'yilish jarayoni, sim mana birinchi pastdagisi. Mana keyin tunuka qo'yiladi. Parray qo'yiladi. Keyin yana tunikasi bormi ichida yana. Yana bitta tunika bor ichida. Tunika qo'yiladi. Keyin bu oq tunikasi qo'yiladi. Mana. Keyin mana qora uchiga qo'yiladi. Imamimiz qo'yiladi keyin. Bu yoqdan ham mana sim qo'yilgan. Mana tagida buralib, mana bu yoqdan buralib. Yaxshi tushirmayapti-ku salgina. Keyin sim qo'yilgan mana sim. Keyin bu mana bu g'oz arqa bo'yniga o'xshagan temirimiz qo'yiladi. Keyin tunika qo'yiladi yana. Keyin qalin parragimiz mana. Qalin parrak, pastga yupqa parrak, tepaga qalin parrak qo'yiladi. Keyin bu yoqda yana tunika qo'yiladi mana. Ustida tunika bor. Keyin bu tunikamiz qo'yilib, shaybalar qo'yilib, qotiriladi. Keyin oq qora tunika qo'yiladi shunaqa. Mana. Bunisi tagini ham tushuntirib ketaman. Mana oxirgisi o't chiqib ketadigan tomoniga mana vilkasini bunaqa qo'yiladi. Qolgan uchtasi mana ikki tomonlama bo'ladi. Ikki tomonlama. Mana ikki tomonlama. Mana simlar qo'yilgan. Simlar shu holatda qo'yiladi mana. Tagidagisi mana. Endi hozir yonda vertikal pichoq qo'yiladi. Vertikal pichog'im bu yoqda turibdi. Vertikal pichoq qo'yilib, uzatga shu holatga teriladi. Mana. Yana qanaqa ma'lumotlar bo'lsa, bemalol. O'zim sotaman buni. Ismim Zoir. Buni anaqa emas. Nima deydi? Men bloger emasman. Akalar, men bloger emasman. O'zim sotaman. Toshkentda va Qashqadaryoda filiallarimiz bor. O'zim Toshkentdaman, Qashqadaryoda ukam bor. Mana. Ko'pchilik meni bloger deb o'ylayapti. Nomerimiz Toshkent nomeri o'zimnik 90lik 370 0280. Qashqadaryoda Yakkabog' tumanida ukam nomeri 90lik 005 41 45.